Hudud 998. Aynan shu hududda bog'cha bolalariga bog'cha opalar shu darajada mehr beradiki, hatto bolajonlar bunday mehrni o'z onasi va oila a'zolaridan ham ko'rmagan bo'lishadi. Ko'ramiz, Hudud 998 da juda ham mashhur bog'chalardan biri. Bir. Maniki. Bu bir maniki bu. Bu manga, hammasi manga. Ha, yo'q. Manga yarmi yishga, yarmi boshimga qo'yib yurishga. Ha, nima bo'ldi? Qarashdi. Nima bo'ldi? Senlar faqat piyar qilib shantaj qilishdan boshqasini bilmaysan. Yo, arz qilasan. Ha, kaniza qizim, bosh deyman qo'yib olmaysiz. Man yemoqchi edim uni keyin. Ha, yish kerak uni. Boshga salla qilmasdan. Ha, nima bo'ldi? Qo'yib turardi. Sonra kaniza Luiza İmron, Ahad miding, Qayum miding nima edi? Ahad Qayum. Ahad Qayum, voy. Ona sutingiz og'zingizdan ketgan yo'q, o'ziga taxallus qo'yib olishingizga o'ylaymi? Menga qarang. O'tiring. Shoqin qilmasdan. Yoki kalta yeysizmi? Ana o'tiring. Jinni. Aytishim kerak. Sanida bo'ldi. Sanida bo'ldi. Sen yomonsansan, sen jinni. To'xta, stop. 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 O'zingizlar bosib olinglar, bolalar. Menga qara, Kaniza. Erkalanishiga aralashavermagin. Luizani tili chiqib qoptimi? Men birinchidan o'zim boshlamayman ish nimani birinchi bo'lib. Mana men bilan o'rtasiga tushib boshlayapsan san. Sen erkalanishiga aralashmagin, tushundingmi? Senga emas. Sanchi san. San. Bog'chagacha qanaqa kelganingni bilmaydi bo'layapsanmi? Sen halolmisan? Yamlamay yutaman seni, tushundingmi? Voy voy, men halolman, tushundingmi? Sen nima deb qo'ysan o'zingcha? Bor, undan ko'ra garshogingni to'g'rilab. Voy, men faktlar bilan qarashmayman. Ha, qani bog'chani qarang. Nima bo'ldi? O'zi garshogingni tozala deydi. A, tozalada. Kichkiraman demaysan, sen kattaman demaysan, ha? Bog'cha pa? Nima? Ulamandi, vurishyapti. Yarqima, sen men talashadi. O'tirman bitga. Hop. Xullas. Oyda oxirigacha uydagilaring. Pulni joyiga qo'yib qo'ysin, bo'ptimi? Keyin tadbir qilamiz. Tadbirga kimdir raqs tushish kerak, kimdir she'r. Men raqs tushay. Hop. Men she'r aytaman. Men qo'shiq aytaman. Bo'ldi. She'ring bor? Bor, bor, bor. Aytib berim. Dalalarda lola yo'q. Bog'chamizda bola yo'q, Lupapada deti yo'q, bog'chapami biti yo'q. Chek. O'tir. Ha. Shering bilan. Ha? Ashli edim? Ha? Ha. Gulga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar vezbet yuzini. Bog'cha pamni yaxshi ko'raman. Bog'cha pam. Yaxshi ko'rar ekan. Yurishi kulgili, yurishi kulgili. Chekagina. Stop my. Bog'cha pa, men siz emas, Kaniza yaxshi ko'rar ekanmi? Bildingizmi, yaxshi ko'rishsiz? Zo'r, zo'r. Qizim juda ham yaxshi. Shu raqsingiz bilan chiqasiz tadbirga, bo'ptimi? Endi ketdik hammamiz. Toza havoga aylanib kelamiz. Bog'cha pa. Ketamizmi? Ha? Ha, bog'cha pa, men nima qiling? Siz garshogingizni tozalang, Luiza xon. Bo'ldi. Hudud 998. Aynan shu hududda ayollar erkaklar salonida, erkaklar esa ayollar salonida ishlaydilar. Ko'ramiz, Hudud 998 da juda mashhur go'zallik saloni. Xo'p, yaxshimisiz? Yana shu Bahrom molga keldingizmi? Allo, da, da, da. Siz pantogansiz-ku, odamingiz bor ekan. Allo. Birga vaqting bormi? Bor vaqtim. Kim kelyapti? Rayhon. Kelsin soat 1 ga. Munisni ham birga yozgansan. Yana yurishadi ikkalasi. Ha, buni ikkiga yozib qo'yaman. Ikkiga kelinglar.
Вообще ненавижу şu Rayhon boru. 100 000 pul berar Hilal opa. Kimde kestirdi sochingizni? Nimani? Вообще ужас. Menga keling deyman doim. Uchlarni qarang. O'tgan safar kesuvdingiz yoqmadi. Menga eringizga yoqdi-ku. Ha qara Bahrom. Hatto o'zingni administrator yasab oldingiz-a? Men senga klient qilib berdim hozir, bildingmi? 100 000 so'm beradi deyapsan, bo'lmaydi menga. O'zi klienting yo'q. Nima qildi? Amal. Nima qilaman? Nima qilaman? Keladi. Jingalak sochimni tekis qilib qo'ying. Kecha jingalak qilib ketgansiz, tekis soch. Bugun jingalak tekis. Qo'lidan keladi. Har doim bir xil yurmayman-u Bahrom. Xo'p. Bu yog'ini bundoq tekis qilib beraman, orqasini orqaga taraveraman. Ano kelayotgan hamnami kim? Men hamnamani klientim deydi. Hatto yo'q, qishiq TikTokerlar bilan saviyasiz blogerlar hammasi sani klienting. Hozirgi kuna gaplar. Ko'p gapirasan Bahrom. Xo'p, nari otur, piyoz deganmisan? Bilasan. Asl san'atkorlar bilan ishlashki. Ko'raman Hilol opa, asl san'atkorlar bilan ishlashki. Men sochlarimni tekis qilib bering. Menga qarang, siz tekis qilib jingalaymizmi buni? Yo'q. Tekis как всегда. Xo'p, xo'p, fenini berib tur. Yaxshi aktrisa. Gadayi feni ham yo'q, bermayman, oldimdan keyin. Ey, mash urushinglar qachon tugaydi, ey, mash. Shunaqa qimmatbaho salonda bitta fen ishlatasizlar. Yo'q, kecha buzib qo'ydi-da. Endi Hilol opaga otib berib turib, so'raganiga berdim. Ikkinchi bermayasan. Ko'nglimni ko'chasiz. Menga qarang, siz ismingiz Xannami? Ha. Instagramda Xannasiz-a? Ha. Nima qumr emas, nima sanobar emas, nima rohib emas. O'zbekcha ismi yo'qmi sizlarga? Ismingiz nima? Baha. Nimaga ketmayapmiz? Meni haqorat qilyapsizmi hozir? Men sizni supurgi demadim-ku. Saviyasi yo'q bu blogerlar. Ishlaringiz yaxshi ketyaptimi? Jivli qilyapsizmi? Yo'q. Yo'q, reklamalar qanaqa bo'ldi? Yaxshimi? Reklama yaxshi bo'ldi. Shu yaxshiga o'xshamayapti-da, ikki safardan beri pul tashlab ketmadingiz. Bo'lmasam, mayli. Birinchi kelganimda to'rt martaligiga tashlab ketganman-u, nima esingizda yo'qmi? Kim tashlab ketdi? Administratorizmi? Yo'q, o'zim berib ketganman, dollar berib ketganman. So'mingiz yo'q edi-ku qaytarishga. Sen oluyordun bunu, şimdi hem sen gidecek videoyu. Ben blogger bile TikTok'lerde onunla almayayım. Pulli sen hap kaldın ki. Pulliyem almayayım ben. Bugün teşebbük ettin ki masak. Ben yukarı. O zin doğru tutuyorum bakalım. Bu masak hap alacağım, şunu değil mi? Mayla Ahmet vermek, şuna kozu. Klient bulması her gün nasıl bir nasıl olur. Ozu kolu yıkayış şu yani, ozu sana. Ben yukarı, Zülay Hapam görüp durdum. Boy hanım ana. Haa, görü yapalım. Yaşşı mı lan, ne mekeme koydu? Yaşşı, bilmiyim ha. Başkası ibari etken durdu. Sizlar yo mashaqa urushaversanglar, biz ham kelmay qo'yamiz. Xuddi san'atkorlar urushmaydi-a? Urushmaymiz. Telefonim jinglab qoldi. Alo. Kim? Luiza Rasulova, senga o'tish. Yo, olmayman uni sochini. Keramiz. Bahrom, shu biznesda nima gaplar? Nima, nima, nima? Kecha Nilufar opani sochini olgandim. Nima bo'lganini eshitdingmi? O'lgidek kalta yedi Nilufar Usmonovadan shu. Keyin orqasidan Gulsu Usmonovadan yedi. Kim yedi? Men. Bu qizini sochini buzdi, men onasini sochini buzdim. Buzgun klientlar. Alo. Yo, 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 yo. Men kelinlarni qilmayman. Administrator ovozsiz bo'lmaydimi? Shuna qilamayman. Fenini berib tur, baqmam iltimos. Men ozgina qoldi. Men. Hozir tekis qilib beramiz. Nima tekis bo'lmadi? Ishda shunura. Ozgina qoldi, shoshilmang. Shu biznesni nima yangilinglar, Hilol opa? Shu biznesni yangilinglar, sizlar bilasizlar, lekin Bahrom boru. Biz ichida bo'lib bilmaymiz, lekin sizlar bilasizlar. Kim kimni yulyapti, kim kimni uryapti? Mana kecha uribdi-yu, Nilufar. Mana tekis bo'lsin, ha? Menga qarang, hammasiz. Qanaqa ko'tarilib ketdingiz? Shu el qatori ko'tarildik. Qanaqa ekan el qatori ko'tarildi? Mehnat qilib. Mehnat qilib el qatori ko'tarilganda men bu qit shorxon bo'lardim. Ale shorxon, ishini qil. Mayli, bitta narsa keldi deb aytmay qo'ya qoling. Bilmadim, anu kimga bahslashmayman, bu sala o'zi yengiltiroq bola o'zi. Bola deyishga ham hojasi bo'lmaydi. Hilol opa, ketyapsan, qo'shig'ingizni aytib bering. Har safar so'raydi ema shu bola shu qo'shiqni. Bilasizmi shu qo'shiq meni ichim, dardim, mani ketgan. Telefonizda yo'qmi? Bor. Ana boshda. Endi hozir hamma www.birnima.com deydi-da. Endi romantikaga belayotganda shu ana saytlar reklama qiladi-yu. Telegramdan tashlab bera qolay, hozir to'g'ri-yu, endi hammani oldida. Ketayapsan. Ishonmay sevganimga yurakni yaralab, ketarsan qaylarga ko'nglimni qoralab.
Bakarsan özgelerge işan kim kelime yaptı. Top kendim saralap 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 saralap. Nahot ki sevgimiz. Aylandı nima bo'ldi? Ya turing, turing. Eslashib qoldi so'zi, nima topdingiz? Toqa narsa yo'q. Sizlar qo'shiqchimi deysiz? Qo'shiq aytdingiz? Ha. Aytib bering. Nima qo'shig'im aytaman? O'zi bitta qo'shiq aytgansiz. Qiziqmisiz? Bu o'zini Yulduz Usmonova deb tutar ekan-da. Fanatimmisiz, mabbalo. Bitta eshitaylik, jonli. Yaxshi ko'rasizmi qo'shig'imni? Ha. Qani aytib bering-chi? Hay, salom, men ismim Hanna, bir nima, bir nima. Bir nima emas. Hay. O'yna berasiz? Ha. O'rtaga chiq, baqram o'yna. O'rtaga chiqing. Oldin yuting, keyin chiqamiz. Birinchi chiq, keyin aytadi. Hay salom, mening ismim Hanna. Bloggerman o'zgacha Instagram madama, Lady madama, Lady madama. Xilola, faqat nima edi qo'shig'ingiz nomi? Ketayapsan. Qo'shiqda qarang. Juda ham dardli qo'shiq aytibsiz. Shu qo'shig'i oyim eshitib 3 kun yig'ladi. Hozirgi yoshlarni dardini aytib chiqqanman. Alo. Bo'ldi, bo'ldi. Hop. Mana qara. Ha, Yulduz opa sochini qilish kerak ekan. Konsertigami? Mani ismidan chiqib qoldi. Bizni qo'ygan sochini qo'yishimiz kerak. Hoz. Bo'ldi, bo'ldi, boramiz opa. Bizdan sochimiz ach. Bahrom. Bo'ldi, hozir yo'ldamiz. Bo'ldi. Bo'ling, kech qolyapman men. Hoz tezroq ketishim kerak. Islom. Ular ularga qarab o't. Xullas qizlar, sizlarni menga topshirishdi. Hudud 998. Aynan shu hududda shunday boshlovchilar borki, ular nafaqat ko'rsatib olib borishni, balki rasmlarga izoh berishni ham a'lo darajada bajaradilar. Ko'ramiz, Hudud 998 da g'ayrioddiy izohlar. Assalomu alaykum. Bu ko'rsatuvimiz o'zgacha tarzda bo'ladi. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, chet el kinolarida politsiyachilar yaxshi va yomon rolini ijro etishadi. Hozirgi kunda san'atkorlarimizga nisbatan ko'plab tanqidiy fikrlar bo'lib o'tmoqda. Men bu fikrlarga qarshiman. Men bugun faqat san'atkorlarni yaxshilamoqchiman. Bugun mehmonimiz Men yomonlamoqchi emasman. Prosta to'g'ri fikr yuritmoqchiman. Iltimos, shunday mehmonimizni chaqirib oling. Kim? Bugun xushovoz xonanda Hilola Hamidova bugun mehmonimiz bo'ladilar. Kim u? Hozir chiqsalar ko'rasiz. O'z o'rningizni egallab olsangiz, biz esa ko'rsatuvni boshlaymiz. Sening xotinlardan iltimos qilardik monitorga rasm berishini. Mana birinchi rasm ham ko'rsatildi. Menimcha, men vatanga xizmat qilaman degan rasm bo'lsa kerak. Tushunmadim, Hilola Hamidovaning Instagramida kanizani rasmini nima qilyapti? Manimcha bu kaniza emas. Ha, o'zingizmi? Men boshingizga narsa qo'yib olganingizga kaniza deb o'ylabman, uzr. O'zingizdamisiz, Bahrom? O'zimdam. Xullas, keyingi rasmga e'tibor qaratamiz. Bu ham kaniza emas-a? Bu davomiy rasm, ya'ni o'sha vatan himoyachilari, ya'ni men vatanga xizmat qilaman degan rasm. Menimcha Bahromni anaqasi yaxshi emas, zreniyasi. Zreniyam yo'q, men birinchi boshga qaradim, keyin bu yoqqa qaradim. Mayli, keyingi rasm. Ijodiy uchrashuv bo'lsa kerak, menimcha Yigitali bilan. Hilola Hamidova hamda Yigitali. Xo'p, keyingi rasm. Hilola Hamidova hamda Ayg'ali. Keyingi rasm. Chiroyli chiroqlar, ya'ni chiroyli fonda tushirilgan rasm. Hilola, bu qayerlisiz asl? Anjonli. Anjonda svet muammosi juda ham nima demoqchiligim tushundingiz-a, shuning uchun Hilola, bu qayerda lampochka bo'lsa, o'sha rasmga tushadilar. Bugun menimcha Bahrom faqat yomonlisiz. Bu yomonlik emas, men rasmga to'g'ri baho beraman yoki oqlovchi, qoralovchi? Da, hozircha shunaqa. Men yaxshi odamman, bular yomon odam. Ya'ni yaxshi boshlovchi, yomon boshlovchi. Mayli, Islomjon, o'zingizni maqtamang, keyingi rasmga o'tamiz. Menimcha xizmat safariga yo'l olgansizlar. Ijodiy javob. Yo'q, Islom, shoshilmanglar, rasm tagiga yaxshilab ahamiyat bersak, kim edigu, kim bo'ldik deb shiori ostida bo'lib o'tgan tadbirdan ekan. Artsam odammi degan rasm. Hammasini bitta avtobusga tiqib olib ketyapman. O'zingiz fikringizni bildirsangiz shu yerda. Bu yerdami? Shu kim edigu, kim bo'ldik degan bir festival bo'lardi oldinlari. Har bir nimalarga, tumanlarga borib konsertlar berardik.
Shunda mana shu avtobuslarga o'tirib, keyin bizni o'sha mashinalarga naqa qilishardi-da, bo'lib-bo'lib ketardik. 10 yil oldin ham avtobus yurgansizlar, hozir ham avtobus yurasiz. Albatta, hozir ham agar kerak bo'lsa yuraman. Kim aytdilar? Boshqalasini aytamiz. Xo'p, navbatdagi rasm milliylikni targ'ib qilish nomli rasm bo'lsa kerak. Yo'q, men boshqacha nomladim. Oyimni ko'ylagi, dadamni doppisi deb nomladim. Mana shunaqa, shunaqa. Sizni doppingiz deb o'zi aslida. Vahrom, esizda? Men yoshligimda ishlatganman bir marta doppini. Keyingi rasm. Xo'p, navbatdagi rasm. Huzur TV'da. Nima? Feruza Bonu bilan. Feruza Bonu siz bilan loyihasida. Men boshqacha nomladim. Oppoqoy va 7 gnom. O'xshab ketadi. Endi mana sal o'ziga kelyapti. Albatta. Bahrom. Xo'p, navbatdagi rasmga nazar solamiz. Yor-yor ko'rsatuvining boshlovchilari bilan menimcha ijodiy suhbat bo'lib o'tmoqda. Yo'q. Men bu rasmda Muhammad opa unda yor-yorda emas. Yo'q, mayli Hilol opa men gapiraman. Bu rasmda Hilol opaga yor-yor ko'rsatuv uchun 1 yillik bezochir sertifikat topshirilyapti, adashmasam. Ya'ni bezochir qatnashish uchun. Qatnashish uchun. Mayli keyingi rasm. Menimcha qandaydir ijodiy narsalar haqida fikr yuritayapsiz bu yerda, ya'ni o'sha ijodkor yolg'iz qolganda ijod qiladi degan ma'nodagi rasm bo'lsa kerak, to'g'rimi? Yuzimni yarmini makyaj qildim degan rasm. Nima, yarmiga vaqtingiz yetmadi? Ha, yetmadi shunda. Rosa shoshilyapti dedim. Mayli, keyingi rasm. Xo'p, navbatdagi rasm. Menimcha bu qaysi bir Hilol ham edi o'zi? Bu yerda ko'rinib turibdi Bahrom, qaysi bir xil. Ha, bo'ldi. Ha, Hindistonda bu, Hindistonda. Bu seni akang he. Keng rasm. Endi ajrata olmayman. Qaysi bir xil ham edi? O'yla, izla top. Qaysi bir xil ham edi? Men topaman. Men ham ajrata olmayapman. Menimcha Hindistonda havo issiqligi uchun ozgina qora ishlar yuzaga kelgan. Hilol opa meni sanchali deb o'ylardim. Ha, shu Boburda avlodlarimizda o'zi avlodlarimni topgani ketuvdim Hindistonga. Bo'ldi. Keyingi rasm. Bo'ldi. Juda ham chiroyli rasm mana. Hudud 98. Sizga kattakon rahmat deb qolamiz. Ijodiy parvozlar, ijodiy ishlar tilab qolamiz. Ko'rsatuvimizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Kelgan uchun kattakon rahmat. Men xafa bo'lmay istagan bo'ldimman. Haqiqiy fikrlaringizni xayrlashayotgan. Bugundagi o'ylayman, Hilol opa o'ylanib rasm qo'yadi Instagramga. O'ylanib qo'yaman endi. Bahrom nima deb o'ylarkan? Lekin bitta yo'li ham bor. Bahrom Erkabayev degan Instagram nickini bloklab qo'ysangiz bo'ldi. Bloklashni o'yladilar, lekin meni 3 ta LinkedIn profilim ham bor. Ya'ni xijik-bijikli. Yo'q, bu boladan hech qochib qutila olmaysiz, lekin bor. Shunaqa. Mayli, kelgan uchun kattakon rahmat, Hilol opa. Sağ ol, bo'linglar, rahmat. Azizlar, sizlar bilan hudud 998 jamoasi bo'ldi. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha, xayr deb qolamiz.